Dasturumuz davom etadi. Ma'lumki, mamlakatimizda nafaqat davlat tiliga e'tibor kuchayadi, balki rahbar kadrlar va mas'ul lavozimlarga tayinlanadiganlarning davlat tilini bilish darajasiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, Davlat test markazi tomonidan o'zbek tili bo'yicha onlayn platforma ishlab chiqildi va endilikda rahbar lavozimiga tayinlanadigan shaxslar ana shu platforma asosida o'zbek tilidan imtihon topshirishlari kerak. Ayrim tashkilot rahbarlarining o'zbek tilida so'zlasha olmaganiga guvoh bo'lgansiz. Bu qaysidir ma'noda tabingizni xira qilgan bo'lishi aniq. Endilikda esa rahbarlardan ham o'zbek tilini bilish talab etiladi. 2021-yil 1-apreldan Davlat test markazining dt.dtm.uz nomli alohida onlayn platformasi ishlab chiqildi. Ayni paytda ushbu sayt orqali talabgorlar ro'yxatdan o'tishni boshladilar va test topshiriqlari formati hamda baholash mezonlari ishlab chiqildi. Tegishli nizomga ko'ra test topshiriqlarini shakllantirish, test topshiriqlarini tuzish bu bevosita o'sha Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universiteti huzuridagi davlat tilida ish yuritish asoslarini o'qitish va malaka oshirish markazi o'quv dasturiga ko'ra shakllantirilishi belgilangan. Hozirgi kunda test topshiriqlarining dastlabki varianti aprobatsiyadan o'tkazildi. Bunda o'sha 14 ta vazirlik va idoralardan o'sha mas'ul lavozimda ishlaydigan xodimlar ishtirok etishdi. Nizom talabiga ko'ra test topshiriqlari lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosida shakllantiriladi. Test topshiriqlarida talabgorning publitsistik, ilmiy ommabop va rasmiy matnni o'qib tushunish, imlo qoidalarini to'g'ri qo'llay olish ko'nikmalari baholanadi. Test topshiriqlari odatdagi testlardan sal farq qiladi. Bunda o'sha ochiq turdagi savollar ham, yopiq turdagi savollar ham bo'ladi. Ya'ni talabgorlar bevosita o'sha test topshiriqlarini bajarish bilan birga ular yozma ish ham yozishadi. Ya'ni bu o'sha matn tuzish deb ataymiz. Bunda o'sha rasmiy hujjatni shakllantira yoza olishi yoki esse yoza olishi kerak va bunda bevosita o'sha ularning davlat tilida o'z fikrini yozma bayon qilish ko'nikmalari ham sinovdan o'tkaziladi. Qayd etish kerakki, onlayn ro'yxatdan o'tish va birinchi marta sinovlarda ishtirok etish bepul. Test sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tgan talabgorlarga sertifikat beriladi. Sertifikatning amal qilish muddati 5 yil. Surayyo Otayeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar.